Assalomu alaykum hammaga. Ko'p o'rnatchilarni so'raydi. O'zingizning mashinangizni qanaqa qabul sovga qo'ygansiz deb. Kobalt zavodskiy bilasizlar, chetdagi nikelga ko'chib ketyapti hozir, keyin oqarib qolyapti. Bu mashinaga glyansi qo'yilgan, Malibu'ning glyansi varianti. Juda ham qulay bo'ladi, mana keyin yaltiroq bo'ladi. Emblemalargacha almashib, bu emblema eskisi olib tashlab, yangi qo'yiladi. Optim narxda qilib beryapmiz narxlarini. Zo'ldan ko'rinishi mana ke juda ham chiroyli ko'rinadi. Qop-qora bo'lib turadi. Orqa emblemalarini ham qilsa bo'ladi. Mana ke mana shu ko'rinadi. Endi quyoshdan uncha bilinmayapti-yu, lekin ko'rinishi juda ham chiroyli. Optim narxda qilib beryapmiz. Viloyatlarga dostavkalarimiz ham bor. Aytsalaringiz, oldir qilib narxini kelishtirib jo'natib boramiz. Narxi juda ham qulay narxda chiqadi Optim narxi. Telefon qilsalaringiz, kelishtirib beramiz. Ustanovka xizmatlari ham bor, faqat Toshkent shahriga kelasizlar. Ustanovkalargacha qilib beramiz. E'tibor uchun hammaga rahmat, kanalimizga obuna bo'lib qo'yingizlar.